O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Samarqand shahrida transport tizimini rivojlantirish bo'yicha rejalar taqdimoti bilan tanishdi. Samarqand tarixiy va zamonaviy shahar. Bugun u nafaqat qadimiy obidalar bilan, balki bir-birini takrorlamas go'zal inshootlari, qulay infratuzilmasi, yaxshi biznes muhiti bilan dunyo afg'or ommasini o'ziga ohangrabodek tortmoqda. Ko'hna kent ko'p ming sonli aholi istiqomat qilayotgan va iqtisodiyot, turizm barqaror rivojlanayotgan markazlardan biri sifatida e'tibor markazda turadi. Yaqin fursatlarda u millionlik shaharga aylanadi. Sharoit ham shunga yarasha bo'lishi lozim. Bu borada Samarqandda juda katta bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Yangi mavze massivlar tashkil etilib, ko'p qavatli uy-joylar barpo etilyapti. Bundan tashqari pandemiyadan so'ng Ko'hna kent butun dunyoga yana eshiklarini ochdi. Bu yili millionlab turistlar kelishi kutilmoqda. Aholi uchun ham, sayyoh uchun ham shaharda eng keragi bu transport. Demak, bu tizimni qayta ko'rib chiqish va takomillashtirish lozim. Davlatimiz rahbari taqdimotda bu oradagi muhim jihatlar va ustuvor vazifalar ahamiyatiga e'tibor qaratdi. Samarqand ziyoli shahar, aqlli shahar, intellekti bor shahar, yoshlari ko'p, nuroniylari juda zabardast. Albatta hamma shaharimiz ham o'zgarishi, lekin Samarqand ko'p millatli bizning shahar. Unga qanday munosib xizmat qilish baribir viloyat bilan shahar hokimiga juda katta narsa bo'ldi. Samarqand mana 1 million shaharga o'tkazmoqchimiz. Bu shaharga munosib transport o'tkazuvchanlik qobiliyati yo'q. Ko'chalar tirband bo'lyapti. Hech kim buni tahlil qilmayapti-da. Avvalom bor, svetoforlar yetmaydi. Raqamlashmagan. Samarqandga kirish bilan chiqishni hech qanday strategiyasi yo'qdir. Qancha mashinalar borligi, nima bo'ladi? Biz yo'l qildik, ekspluatatsiya bilan hech kim shug'ullanmadi. Hech qaysi davlatda yo'lni kengaytirish bilan tirbandlikni hal qilib bo'lmagan. Tizimni o'tkazuvchanlik qobiliyatini qaysi marshrut qanday yurish kerak, qaysi svetoforlarda raqamlashtirish kerak, eng katta masala jamoat transportiga ustunlik berish kerak deb. Yomon marshrutdan yaxshiga chiqish kerak. Samarqand andoza bo'lishi kerak. Transport qo'yganimizdan odamlar bu transportda arzon, sifatli, tez borishni sezish kerak deb 100 ta katta sig'imdagi elektrobuslarni olib, birinchi etapni eng og'ir joylardan qilishimiz kerak. Eng katta narsa oldin haydovchi tayinlanganlar, zamonaviy tilda bilgan, raqamlashtirish tushungan haydovchi. Bu bevosita odamlarning hayoti bilan bog'liq narsa. Har kunlik hayot. Hozirda doimiy aholi va tumanlardan keluvchilarni qo'shib hisoblaganda Samarqand shahrida kuniga 925 ming kishi harakatlanadi. Ularning katta qismi 592 ming nafari shaxsiy avtomobillarda yuribdi. Jamoat transportidan bor yo'g'i 330 mingdan ziyod aholi foydalanyapti. Bunga sabab prezident ta'kidlaganidek, jamoat transporti qatnovi qulay va barqaror emas. Tashuvchilar aholining ehtiyojidan kelib chiqib emas, kunning eng daromadli paytida harakat qiladi. So'nggi 2 yilda 38 ta marshrut norentabillik sababli to'xtagan, 300 ta avtobus yetishmaydi. Shu bois davlatimiz rahbari Samarqand shahrida jamoat transporti tizimini rivojlantirish bo'yicha topshiriq bergan edi. Taqdimotda xorijiy ekspertlar ishtirokida ishlab chiqilgan takliflar muhokama qilindi. Unga ko'ra, jamoat transporti tarmog'i magistral yetkazib beruvchi va ichki yo'nalishlarga ajratiladi. Hozirgiga qo'shimcha 40 ta yangi yo'nalish, xususan aeroport, vokzal va tarixiy markazlarni bog'laydigan 5 ta ekspress yo'nalish tashkil etiladi. Avtobuslar katta sig'imlisiga almashtirilib, markaziy ko'chalarda ularning harakati uchun alohida yo'lak ajratiladi. 2022 yilda 80 ta, 2023 yilda 100 ta elektrobus olib kelinadi. Bekatlar soni ko'p aytiriladi. Samarqand shahar hokimligi tarkibida transport bo'limi tashkil etiladi. 1 iyuldan boshlab Samarqand viloyati byudjetidan shahar transportiga subsidiya ajratish yo'lga qo'yiladi. Davlatimiz rahbari bu ishlarda ilg'or texnologiyalarni qo'llash, yo'l harakatini boshqarishni raqamlashtirish masalasiga alohida e'tibor qaratdi. Taqdimotda loyihani mukammal qilish, yo'nalishlarni to'g'ri tashkil etish bo'yicha ko'rsatma berildi. Rejani jamoat transporti holati eng og'ir bo'lgan ko'chalardan boshlab bosqichma-bosqich amalga oshirish zarurligi ta'kidlandi. Pasdarg'om va Bulung'ur tumanlarini Samarqand shahri bilan bog'laydigan elektropoyezd qatnovini yo'lga qo'yish taklifi bildirildi. Yo'l transport infratuzilmasini yaxshilash rejalari bo'yicha ham axborot berildi. Bu yil Samarqand shahrida 160 km yo'l ta'mirlanadi, 5 ta yo'l o'tkazgich qurilishi boshlanadi. 102 ta yangi bekat tashkil qilinib, mavjudlari tartibga keltiriladi. Davlatimiz rahbari yo'llar qurish va ta'mirlash bilan birga ularni sifatli saqlash ham zarurligini ta'kidladi.
Ma'lum ki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining shu yil 4-apreldagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi va viloyat hokimliklarining maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmalari hududiy ichki ishlar organlarining yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari huzuriga o'tkazildi. Taqdimotda Samarqand viloyati maxsus ekspluatatsiya montaj bo'linmasi tomonidan amalga oshiriladigan ishlar ham ko'rib chiqildi. Samarqand shahridagi 49 ta chorrahada transport oqimini raqamli boshqarish tizimi joriy etilishi, 140 ta chorrahaga zamonaviy svetoforlar o'rnatilishi, markaziy ko'chalar zamonaviy yo'l belgilari bilan jihozlanishi qayd etildi. Natijada svetoforda turish vaqti 31%ga, harakat vaqti 36%ga, harakat tezligi 17%ga yaxshilanadi. Yo'l quruvchi tashkilotlar va yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlarini o'qitish, malakasi va dunyoqarashini oshirish, tanlov asosida ishga olish muhimligi ko'rsatib o'tildi. Taqdimotda davlatimiz rahbari tomonidan mana shu Samarqand shahrida muhim bo'lgan, asosiy muammoli bo'lgan joylarda qanday tizim tashkillashtirish kerakligini, buni shoshmasdan qadamma-qadam navbatma-navbat amalga oshirish kerakligini alohida ta'kidlaganlari, shuningdek mana shu Samarqandga eng ko'p qatnov bo'ladigan Juma Samarqand liniyasi, shuningdek Samarqand Bulung'ur liniyalaridan juda ko'plab transportlar Samarqand shahriga kirib kelishini inobatga olgan oldi. Bulung'ur Juma yo'nalishi bo'yicha elektropoyezdlar yo'lga qo'yilishi, yashil shahar konsepsiyasi doirasida elektrobuslar sotib olish, qo'shimcha avtobuslar sotib olish bo'yicha topshiriqlar berildi. Nafaqat bu topshiriqlar bo'ldi, balki bu topshiriqlarni zamirida moliyalashtirish manbalari har biri alohida belgilab berildi. Biz o'ylaymiz, mana shu 2022 yildan boshlab Samarqand shahar aholisi mana shu transport tizimini yaxshilanganligi bo'yicha o'zlarining hayotlarida sezish chora tadbirlarini ko'radi. Biz hokimlik joyida mana shu masalalarni bugun belgilab olingan chora tadbirlarni so'zsiz bajarishini ta'minlaymiz albatta. 2021 yilda Toshkent shahar transport tizimini rivojlantirish konsepsiyasini hurmatli prezidentimizga taqdimotini o'tkazganimizda Samarqand shahrini ham transport tizimini rivojlantirish konsepsiyasini ishlab chiqish bo'yicha topshiriq berganlar. Bu ishni amalga oshirish maqsadida Toshkent davlat transport universiteti, Transport vazirligi va viloyat hokimligi mutaxassislari bilan birgalikda Samarqand shahrini transport tizimi rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqildi. Konsepsiyaning asosiy yo'nalishlari bu Samarqand shahrida jamoat transportini jozibadorligini va jamoat transportiga bo'lgan qiziqishni uyg'otish masalasida o'shani rivojlantirish konsepsiyasi. Albatta, jamoat transportini jozibadorligini rivojlantirish maqsadida uni yangi transport vositalari, katta sig'imli avtobuslarni yaratish kerak. Shu bilan bir qatorda mazkur avtobuslarning harakatlanish tizimida ularga dolzarbligini bildirish kerak. Birinchi navbatda jamoat transportining harakatlanishiga ustunligini berish masalalari ko'rsatildi. Shu bilan bir qatorda umlam ham ohang bo'lgan jamoat transportini rivojlantirish infrastrukturasiga ham alohida urg'u berildi. Samarqand shahridagi tirbandligini bartaraf qiladigan chorrahalarni o'tkazuvchilarning qobiliyatini oshirish, yo'llarda chap tomonli harakatlanishlarni qisqartirish, jamoat transporti uchun bo'lgan oraliq bekatlarni yaratish bilan bog'liq bo'lgan konsepsiya bugun taqdimoti bo'libdi. Umuman qilib aytganda 2022 yilda Samarqand shahriga 180 ta katta sig'imli avtobuslar xarid qilinadi. 2023 yilda bu dastur davom ettiriladi. Aholini mazkur jamoat transportiga qiziqishini ko'tarish maqsadida to'lov tizimini ham transport kartalari bilan avtomatlashtirilgan to'lov tizimiga o'tkaziladi va differensial tarif bo'ladi. Aholini jamoat transportidan foydalanish jozibadorligini oshirish imkoniyatini yaratadi. Eksportatsiya montaj bo'linmalarini hokimiyatlar tasarrufidan Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi tasarrufiga o'tkazib, ularni ishini tashkil qilish bo'yicha faoliyatini to'g'ri yo'naltirish bo'yicha taqdimot bo'lib o'tdi. Mazkur taqdimot jarayonida viloyat hokimliklariga yuklatilgan vazifalar, Ichki ishlar vazirligiga yo'l harakati xavfsizligiga yuklatilgan vazifalardan kelib chiqqan holda aniq mavjud muammolardan kelib chiqqan takliflar taqdimoti bo'lib o'tdi. Ya'ni takliflardan biri mas'ullik hududini aniq belgilab olish, ularni ilmiy yondashuv asosida muammolarni aniqlab, chora tadbirlarni aniq belgilab olish topshirig'i bo'ldi. Undan tashqari, hududiy yo'l harakati xavfsizligiga qarashli eksploatatsiya montaj bo'linmalarini, binolari, hududlari hamda texnik vositalarini taftishdan o'tkazib,
nosoz yoki manan eskirgan texnik vositalarni hisobdan chiqarib, yangi zamonaviy texnikalar bilan ta'minlash. Bundan tashqari, har bir viloyat, tuman, shahar markazlarida o'rnatilishi lozim bo'lgan yo'l belgilari, yo'l ko'rsatkichlari, svetoforlar hamda yotiq chiziqlarini chizish masalasi ko'rib chiqildi. Prezidentimiz tomonidan vazifa belgilandi. Ya'ni birinchi navbatda mavjud shaxs tarkibida bilim saviyasini tekshirish, ularni o'qitish, qayta o'qitish hamda kelgusida faoliyatimizni davom ettirish uchun kadrlar zaxirasini yaratish maqsadida transport universitetida negizida markaz tashkil qilish vazifasi belgilandi. Davlat rahbarimiz boshchiligida bugungi o'tkazilgan taqdimotda Samarqand shahridagi jamoat transportini takomillashtirishda eng katta e'tiborni ekologik masalalarni ham yechimlar qilib berildi. Keyin aynan bitta masalani aytdilarki, jamoat transporti Samarqand shahrida birinchidan sifatli, ikkinchidan arzon, uchinchidan tez bo'lish kerak degan topshiriqlarni berdilar. Bundan tashqari eng katta masala mana shu Samarqand shahrida eng kamida 100 ming aholi yashaydigan 3 ta hududda kichik shaharchalar paydo qilinyapti hozir. Bu Qorasuv, Shirin hududi va vokzal orti hududlarimiz jamoat transportini takomillashtirish jarayonida aynan mana shu hududlarda ham transportni qulay qilib yaratish masalalarida ham alohida vazifalar belgilab berildi. Jamoat transportini yaxshilash bilan birgalikda uni yonidagi infrastruktura ham talablarga javob berish kerak bo'ladi. Unga ko'ra birinchidan mana shu 680 ta bekatlar yetishmaydi. 234 tasini tartibga keltirishimiz kerak. Mana shu qariyb 1000 ga yaqin bekatlarni zamonaviy aqlli ostanovkalar qilish bo'yicha ham topshiriqlar oldik va bu topshiriqlarni so'zsiz o'z vaqtida bajaramiz.